mana hozir yaxshi mavzu ko'tardingiz. Oxirgi payt juda ko'p xitoyliklar O'zbekistonga kiryapti. China Town-lar sekin-sekin qurilishi boshlayapti. Biz ham xitoyliklarni men yashaydigan o'zim mahallamda ilgari xitoyliklar yashardi, bekinib yashardi. Hozir ularni qizil nimalargacha, fanarlarchigacha osib, mana shu yerda man deb o'zi bemalol tashqaridan osishni boshlayaptida. Ularni China Town-ga kirganda kirib keldi. Kecha aytdi, ya'ni 3-4 yildan keyin men yetta Xitoy yangi yildan dumala-dumala lampalar osilsa hayron bo'yla deyapti. O'shanga bu tendensiyani endi siz ichida yuribsiz, qanaqa ko'rasiz, nima kelyapti xitoylik? Kimdir aytyapti, o'ta biznes qila olmagan kiryapti deyapti. Kimdir aytyapti, yo bu Xitoy siyosati baribir O'rta Osiyoni egallash kerak, katta investitsiya qilyapti, даже 300 milliard, 400 milliard dollar ajratdi degan summalar ham eshityapmiz deb O'rta Osiyoga kirish uchun subsidiyalarga. Vot qanaqa ko'rasiz jarayonni? Mana kecha kelgan xitoyliklardan esa klassik biznes o'lyapti desam, o'lyapti, o'shaning uchun hammamiz tashqariga qochyapmiz. Tashqariga chiqyapmiz, o'sha yerda kelib zavod ochish, do'kon ochish, sklad ochish, optim bilan shug'ullanish, boshqa qilish. Nedvijimizga pul tikmoqchi, kecha kelgan bitta o'zimmi, ofisimmi yonidagi qo'shdimda endi. Atxammashdan bir 2000 kvadrat uy olsam, Xitoylarga arendaga beraman, mana shunaqa narsalarni o'ylab yuribdi. Kecha shuni kechqurun o'ylab o'tirdim-da, o'zbek tadbirkorlar qanaqa kurassa bo'ladi debdi endi. Mana shu birinchi narsa retail sohasini retailga o'tkazib olsangiz, Xitoylar birinchi kelsa B2B'ni egallaydi. Optim bozori egallaydi. Optim bozorida siz 10% ga ishlayotgan bo'lsangiz, 5% ga ishlaydi. Lekin siz retail bo'lsangiz, Xitoylik sizga mol olib kelib ta'minlab beradi. Sizning biznesingizni egallamaydi hozircha retailda. Lekin Optimning xavfi bor. Optimning xavfi bor. Chunki oddiydi, olib keldi, konteyner tushirdi, do'konda sotdi Optimga bu. Keyin hop, Optimda ham qanaqa qilib kurassa bo'lar ekan deb o'yladim. Shu marjani kamaytirib tez aylantirish bor-ku. Masalan, pulini bir oyda bir marta aylantirsa, 5%dan ishlasa ham, bir yilda 60% ishlar ekan. Bizda bor-ku, oyiga 30% qolish kerak, 20% qolish kerak. Xitoyda 30%, 25% dahshat pul o'zi. 100 mingga 25 ming, 30 ming qolish zo'r pul. Endi shuni bular 1 million, 10 million qilib tikib oladi. Chunki Xitoyda bilasizki, nedvijimizning ROI 3%. Shunaqa. Arendaga uy berib qo'yish. Dunyoda ham shunaqa. 3%. Endi o'shini Xitoylar palibovi kirib keladi, boshqa iloji yo'q endi. Nima qilish kerak? Qanaqa kurashamiz? Yo'q, kurashish kerak emasmi? Balki hamkorlik qilish kerak. Endi birinchi o'chirda kirganda nima desam ekan, qanaqa ko'rsak bo'lar ekan. Men o'zim bunaqa jang san'atim bunaqa kuchli emasdi. Например, bitta tovardan bizda bitta odam bitta konteyner, ikkita konteyner har xil bo'lim ketgan deb bizda konkurentlar bo'lim ketgan. Birinchi o'chirda konkurentlar birlashish tarafdoriman men. Zo'r. Konkurentlar birlashib bir yoqadan bosh chiqarish. Keyin Xitoylik kirib kelsa, eng kattasiga boradi baribir. Mendan mol olgin deydi. O'shanda agar bozori ba'zi bir sohalarda 3-4 ta konkurent birlashib olib turib, Xitoylik kelsa, uni eshigini taqillatadi. Sandan mana narsa olamiz, mana yoqqa olib kelsam bo'ldi, qolganiga aralashmaysan. Iloji boricha bitta odam bilan muomala, baribir olib kelsa olib kelaversin bo'ldi. Olib kelaveradi arzonga. Olib kelsa olib sotaveradi, bozorga olib kirtirmaysiz uni.